Namangan viloyati Norin tumanida yashovchi butun boshli Bo'yovul mahalla aholisi bir necha yillardan buyon limonariya bilan shug'ullanib keladi. Hozirda yaxshi mehnat qilsalar, ular mana uylik solasizlar, mashina olasizlar deb hamma mana shu yigitlarga o'rgatdi. Hamma shundan qilib hozir yigitlarimizdan minnatdor bo'lib yuribdi. Rahmat hojatdan deydi, u dunyoligini bersin, bizga shuncha narsa o'rgatib ketdi. Yillar davomida bu sohada mehnat qilib keluvchi xonadon egalari mevalarning ko'chatlari qanday ob-havo sharoitida va qay holatda serhosil bo'lishi mumkinligi bo'yicha yetarlicha tajriba qozongan. Ular hozirda nafaqat o'z oilasi, balki butun mahalla aholisini ham ushbu daromadli ishga chorlaganlar. Ko'rib turganingiz mana bu limonning gibrid navi. Ushbu mevaning bir donasi 1 kilogrammni tashkil qilar ekan. Rahmatli otam ko'chatlarga mehr berib parvarish qilar, mevalarni bir-biriga ulab, yangi navlarni yetishtirar edilar. Oilaviy shu ish bilan endilikda o'zimiz shug'ullanib kelmoqdamiz, deydi tadbirkorimiz. Mana Allohga shukr, rozi bir 50 sotik joyga yetkazdirib, hozir mana apelsinimiz bor, mandarin bor. Gilafruza bor, kumkuvat bor, ashu limonimiz bor, endi ashu mer degan sorti. Hammasi shu sitrus mevalarini navlarimi? Navlari, sitrus mevalari navlari bular. Eksportni ham turasizlarmi? Ha, eksportni mana hozir mevasini sotdik, limonning mevasini hozir Rossiyaga olib ketishdi, eksport bo'lib. Ashu bir 20 tonnaga yaqin sotdik hozir, Allohga shukr. Bilamizki, sitrus mevalar asosan iliq iqlim sharoitiga moslashgan. Ammo tadbirkorimiz ko'chatlarni yurtimizning eng issiq bo'lgan hududlarida ham yetishtirish mumkin ekanini isbotlab bergan. Qaysi oyda pishib yetiladi mandarin? Mana hozir bu mandarinlarimiz mana shu yangilgacha pishadi bular. Yangilgacha pishadi. Dekabr oxirigacha pishadi. Ha, dekabr oxiri, ha, yangilgacha pishadi bular. Erta bahorda ko'chatlarni nafaqat vodiy, balki Surxondaryo, Qashqadaryo, Sirdaryo kabi vohalari, qo'yingki, Qoraqalpog'istonga ham sotuvi yo'lga qo'yilgan ekan. Qo'limdagi mana bu apelsinning danaksiz hosil hisoblanadi. U Erondan keltirilgan bo'lib, har bir tupidan 100 kilogrammgacha hosil olish mumkin ekan. Agar astoydil xohlasa, inson barcha ishlarni amalga oshirishi mumkin. Buning uchun faqat va faqat mehnat zarur. Tadbirkorimizning Norinda limon yetishtirishni rivojlantirish va yangi navlarni yaratish bo'yicha olib borayotgan ishlarida muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Dilfuza Ibrohimova va Nosirjon Hasanov teleinternet dasturi uchun Namangandan.